حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. Bir necha kun avval Hindistonda bir jinsilar nikohiga ruxsat berilgani haqida yangiliklarda e'lon qilindi. Buni o'qib angladimki, gap genetik moyillik haqida, ya'ni gormonal hirs borasida edi. Meni bilaman, islomda bu ish qattiq qoralangan. Lekin bu kishining genetik darajadagi hirsi bo'lsa va u kishining tanlash huquqi bo'lsa, qolaversa uning bu kabi moyilligi tug'ma bo'lsa, islomga ko'ra u shu tug'ma nuqsoni sababli jazoga tortiladimi? Ha, savolingiz o'rinli. Avval Xudoning o'zi uni shu holatida yaratib, keyin yana uni jazolaydimi? Do'stimiz yaqinda Hindistonda bir jinslilikka ruxsat berilgani borasida so'radilar. Hali ruxsat berilmadi. Hindiston qonunchiligiga muvofiq, bachavozlik jinoyat hisoblanardi. Ammo yaqinda bu qonun muhokamaga qo'yildi. Rasmiy qarshilik hali olingani yo'q. Dehlida bu ish sud muhokamasiga qo'yildi. Lekin qonun hali qabul qilingani yo'q. Ko'pgina tashkilotlar qarshilikni olishga erishmoqdalar. Kanada, AQSh va Britaniyada qonun qabul qilingan. Ammo hali Hindistonda unday emas. Ba'zi ilmiy tadqiqotchilar bir jinslilik gen bilan bog'liq ekanini da'vo qilishmoqda. Do'stimiz bir jinslilik genetik jihatdan bo'lsa, kim aybdor deb so'ramoqdalar. Qanday qilib buni gunoh deb bo'ladi? Yaxshi savol. Bu kabi tadqiqotlar bir necha yillar avval ham olib borilgan. Ammo natijada bu kabi da'volar xato bo'lib chiqdi. Bu g'oyani ilgari surgan kishining o'zi bachavoz bo'lib chiqdi. Bu yerda hech qanday ilmiy dalillar yo'q. Bu shunchaki taxminlar xolos. Bir jinslilik gen bilan bog'liqligini hal ilm fantastiqlamadi. Qur'oni Karimning A'rof surasi 81-oyatida albatta sizlar ayollarni qo'yib, erkaklarga shahvat ila yaqinlik qilmoqdasizlar. Yo'q, sizlar haddidan oshgan qavmsiz deyilgan. Gap Lut qavmidagi bachavozlik haqida ketmoqda. Bibliyada ham Lut alayhissalom qavmi misolida bu taqiqlangan. Qur'onda ham shunday. Bir jinslilik shubhasiz harom qilingan. Qandaydir gen bo'lishi bu shunchaki taxmin xolos. Buni hech qanday gen bilan bog'liq joyi yo'q. Bu qanday sodir bo'lishini aytib beraman. Qachonki haddan oshsangiz, qoniqish hissi yo'qoladi. Alloh nikohdagi odatiy yaqinlikka ruxsat bergan. Ammo odamlar haddlaridan oshib, noodatiy aloqalarni qilishga o'tadilar. Alloh odatiy aloqaga ruxsat berdi, ammo odamlar noodatiy yaqinlik qilishga o'tadilar. Masalan, orqadan yaqinlik qilish kabi, agar haddan oshiq shu kabi jirkanchiliklar qilinsa, qoniqish hissi butunlay yo'qolib qoladi. Tadqiqotlar ko'rsatishicha, nikohdan tashqari aloqalardan saqlanadigan kishilarda er-xotinlik munosabatida yuqori darajada qoniqish bo'lar ekan. To'g'ri, lekin moyillik hatto oila qurmagan yosh bolalarda ham kuzatiladi. Tugatib olishimga ijozat bering. Yosh bolalar haqida keyinroq gaplashamiz. Hozir kattalar haqida gaplashib olaylik. Yosh bolalarda bu qanday bo'lishini hali aytib beraman. Qachonki haddingizdan oshishni boshlasangiz, siz yanada o'tkirroq hislarni tuyishni xohlab qolasiz. Odatiy aloqa sizni boshqa qoniqtirmaydi. Siz noodatiy ishlarni qilishni boshlaysiz. Hech qanday genetika yo'q bu yerda. Endi yosh bolalarga kelsak, bu ularda qanday bo'ladi? Bu yerda hech qanday tug'ma moyillik yo'q. Hammasi pornografik filmlarni tomosha qilish natijasida shakllanadi. Behayo narsalarni ko'rish haromdir. Ota-onaning farzandi oldida o'zini tutishi bolalarga psixologik ta'sirini ko'rsatadi. Odam bir jinslilikka moyil bo'lib tug'iladi deyish kerak emas. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bu yolg'on da'vodir. Ilm-fan buni tasdiqlamaydi. Bu behayo filmlarni haddan oshib ko'rish bilan bog'liq pornografik kanallarga erkin imkoniyat berilishi mana nimalarga olib kelyapti. Hammasiga fahsh televizion kanallar aybdor. U yerda katta pul aylanadi. Bolalar ekrandagi fahshni ko'rishadi va bu ularga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shu orqali bola yo'ldan ozadi. Kim aybdor deb so'ralsa, kanal deyiladi. Nega ota-onalar bunga yo'l qo'yib berishadi? Axir ular bunga javobgar bo'lishadi-ku. Tushunarli, men tushundim. Javob meni qoniqtirdi. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. Fikr yuriting, ulashing, obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.